Aytib o'tayotganim, bu gildiya. Mana shu gildiyani ko'ryapsizlar hozir. Bu mani akkauntim. Mana u shu gildiyaning egasi. Mana bu mening avaynim. Так, akkauntlar daxlini ko'rsatib o'taman. Bu gildiyaga siz ham ochishingiz mumkin. 20 ta hali 10 necha odam qo'shilishi mumkin. Shuning uchun albatta qo'shilishingiz mumkin. O'zlaringiz ko'rib turibsizlar, mana Uz Sardorbek deb yozsangiz chiqadi yoki mana Gold It deb yozsangiz, pastidagi kichkina nomerlarga shu chiqadi yavrum. Endi shunga qo'shilaveringlar, birinchi level hali yaqin boshlanib. Xudo xohlasa, shunga astan qo'shilaverasizlar. Birinchi akkauntning обзор i bu o'zimniki, buni oxirida ko'rsataman. Bu mani akkauntim, ko'n akkauntim, bo'troq. Yaqinda ochdim buni ham. Endi bu akkauntga o'tsak. Bu akkaunt og'aynimning akkaunti. Mana o'zi ko'rib turganingizdek, нормальный akkaunt, zo'r bo'ladi. Bir marta master, ko'p marta masterga chiqavermagan, chunki endi ko'p o'ynamaydi endi. Ko'ryapsizlar, levelimiz 1, albatta gildiyaga qo'shilishingiz mumkin. Так, endi o'zim hozir anavimga o'taman. Mana bu esa o'zimning akkauntim, mana. Так. Hozir bu yaqinda ochgan akkauntim, ko'p bo'lmadi bu akkauntni ochganimga ham. Mana. Oh man, I should have finished. Так, mana endi bu yerda deb kiyimlarni ko'rsataman, xudo xohlasa. Mana bu bo'lgani. Mana bu shlyapalar. Mana bu ham, bular ham shlyapaning yarmi degandek bo'ladi. Mana bu kiyimlar bular. Mana bular esa masterlar, shunaqa shtanlar shu. Mana bu oyoq kiyimi. Menga oyoq kiyimi shu ko'proq yoqadi. Так, endi emotsiyalarni ko'rsangiz, 9 ta. Mana u, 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 mana u. Ko'ryapsizlar. Ko'rib turganingizdek akkauntda. Endi papkalar uncha xudoy ko'p emas, chunki men yaqinda ochgan akkaunt. Mana u 4 marta masterga chiqqan beradigan, tushadigan ana u. Man hozir mana uni zo'r deb o'ylayman. Endi так. Endi mototsikllarga o'tsak. Bu Narutodiki. Bu нормальный mototsikl. Bu ham bo'ladigan mashina, нормальный. Mana bu o'zi ko'p emas, lekin mana bu ham zo'r. Так, endi ot bu. Ot men buni ko'rmadim bundan beri. Mana bu, mana ular, ana. Rasmlar. Ko'rib turganingizdek, mana ikkinchi, mana bunday faqatgina bitta. Ну, нормальный akkaunt emas, shuning uchun ham bu akkaunt ko'rsatyapman. Akkaunt ko'rsatishimda mana bu ikkalasi ham master olibdi, xudo xohlasa. Mana shuni ekspertga ko'tarishim kerak, xudo xohlasa. Oz qolib turibdi mana. Yana bitta, uchta ko'tarib olsam bo'lgan. Так, endi emotsiyalarni ko'rdingiz. Endi sizlarga miltiqlar ko'rsataman. Так, birinchi miltig'imiz bu, mana shunaqa miltiqlar. Bu hammada bo'ladi. Так, ikkinchi miltig'imiz mana u, uchinchisi mana u, to'rtinchisi mana u. Так, shu ko'p bular. Mana bularni ochmadim ancha ko'pini. Так, mana u ham bor. Keyin mana u bor, mana u bor, mana u bor, mana u bor, mana u bor. O'zlaringiz ko'rib turgan.